Instagram kuzatuvchilarimiz, gruppamiz a'zolari. Tarozida ikkita semiz novvos tortish jarayoni mana. Amaki, o'z dehqonchiligingiz a? Barakasini bersa, amakim boqishgan ekan. Shunaqangi semiz qilib. Necha puldan bo'ldi, amaki, taroziga? 62 mingdan taroziga 5 скидка. 5 kilodan ha, скидка si bor ekan. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, ko'rishlar mumkin mana kilosini. Voy, u ham taroziga. Qayerda? 68. Yo, hozir bitta to'xta. Yet. Aka, arqonni sal bo'sh qo'ying. Bo'ldi, ana, endi ko'ringlar. 78 yarim. 78 yarim ekan. Endi ag'ni o'zidan kelishib olaverasizlar. 578 yarim kilo keldi mana shu. Baquvvat aka ancha. Sifatlariga ham, semizligiga ham baho berishlar mumkin. Bitta laykda ham bosib qo'yinglar. Bunisi kichkinaroq ekan. Men bunisini 435 kilo deyapman. Narigisi. Ne ko'ramiz.